Over KTM. Hozir biz KTM videosini olmayapmiz-u, lekin yangi o'yin chiqqan, o'zbek akalarimiz chiqargan, shu o'yinni o'ynayapmiz. Opich salomlasharing bitta. Yo'q, yo'q, Opich. O'yinni bizda yangimiz hozir. Shuning uchun mashina olamiz hozir. Birinchi o'rinda o'zi Yangi, lekin 99 million puli bor. Yangi 99 million pulim bor просто. Geniy. Orqaga, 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 orqaga. Dars olamiz o poligon. No. Beshkalingni qilib qo'ysa bo'lasizki. Nomer oldingizmi? Yo'q, hali. Maksimalgasi 210 ekan. 230. Chapga buring. Qaytamiz. O'ngga chapga. Chapga, chapga, chapga. Qachon? Alo. Mashinasini qanchaga oldim deb o'ylaysiz? Yo'q, 1 million. Yo'q. Qancha? 753. Bitta litr qoldi yonildim. Bu biz uchun mashina. Qanaqa mashina ko'ramiz ekan? To'xtang, to'xtang, to'xtang. Laki ukalar. Yirtiqlari ham bir xilda, qani. Mashina ko'ramiz. Voy, Volvo. Z4, Camaro. Shuni ham qilamiz. Transport. Oy, oy, oy. Qanday ko'radi bu mashinani? Qayerdan ko'radi? Orqa orqalarni ko'rsa bo'ladi. Ha? Nima deysiz, nima deysiz? Orqa orqalarni qanday ko'rsa bo'ladi? O'sha yerda kamera turibdi-yu, manimcha. Kamera ishlatadi. Mana ko'ring, o'shani bir marta bosib ko'ring. 111 Carrera S bor ekan. Ikkita tanlov bor menda hozir. Ikkita tanlov, qanaqa mashinalar? Uchta ekan. To'rtta ekan deb. Qarang, qarang. Mercedes-Benz GTR, Audi R8 V10, Audi R8 Ekraningiz yoqdi, xotindimi? Yo'q, yo'q, ekran yaqinmi? Ha, okey, okey. Ko'ryapman, mana. Men qaytdim, hozir ozgina pauzaga ketgan edik. U yoq bu yoq gel oladigan bo'lyapmiz, hozir pul yetsa bo'ldi-da. Qani? To'xtamiz, tezroq yuradigan mashina olaylik. Gelida nima qilamiz, sekin ekan. Audi olaylikmi? Audi menda ham bor-ku Audi. Audi R8 V10 motor. Короче, mana shu Mercedes-Benz GTR ni olamiz. Bit. Qayerdan olamiz? Mashina qani? Mashina qani? Kengashi yo'q mana. Mashinamiz qani? Mana turibdi. Menda yo'q bo'lib qoldi. Mers. Mersmi? Sotib oldingizmi? To'rtta nuqtaga bosing, chetda turibdi. Mana. Qayda olsangiz, nima qilamiz endi? Car is closed. Ochildimi mashina? Yo'q, quvvat ko'rinmayapti. Qanday ochadi? Quvvat ko'rinmayapti. Slash log 1. Menga yo'l bering, menga yo'l bering, tunga boraman. Mashinani ochib olay. Ochishni bilmayapman mashinani. Bu qayerda? Qani? Mana qarang. Bo'ldi, ochildi. Man haydaymi? Motor dolsin. Bo'ldi. Bosib turing, bosib turing. Bosib turing, asta bittani ikki martadan bosib olasiz. O'zi? Ucharkan mashina. Tuning ham odam kerak. Nima deysiz? Tuningni o'zimiz qilamiz. Nima deysiz? Bunda bir şey kirish kerak menimcha. Yo'q. Qani? Bor ko'ring. Nima tushunyapti? To'g'ri. Maksimalkasini ko'ring, qani. Domni, però cringe Uzbekov bilan tutamiz. 300, 310. Hozircha rekord. Pulim qimirlagani ham yo'q. Lekin uy olamiz. Ardaman hisob chekada uy bor, bilasizmi? Agar olsak uy olamiz. Rublevka degan joyda uy olamiz. Hozir katta. Nima tushib qoldingiz? Yiqasiz. Qachon tushib qoldingiz? Bilmadim, yo'lda tushib qolibman. Yo'q, qayerda? Qayerda? O, Sodiyonada tushib qolibman. Qayting sekin. Orqagami? Orqaga, orqaga yurishni bilmayapmiz. Oldi bilan yuring orqaga. Shular muammoni olib turadi endi bizda. Hali o'yin yangi. Yo'qsiz? Yuribman. Eng qizig'i personaj charchaydigan. Mana tez yo'lga kelgan, kirib ketadi-ku. Endi ariq bo'yidami? Ay ketyapman o'zi. Men teskari yo'lga qarab ketyapman aka. Haligi suv havzasi tarafga tomon keling, yo'l bo'yida suv havzasi bor ekan, mana shu tarafga keling. O'sha katta joymi? Yo'q. Yo, normalroqmi? O, kelyapsiz. Cho'tki nomer olamiz hozir aytib. 7 nomer olaman. 7 7 7. Rahmat. Chiqing. Hozirgi forsajni ko'rsataman. Yo'lni bering. Qayta tormoz berib, qayta gaz bosishni bilmayapsizlar aka deydi. 200 ga chiqdim, mashinangiz mashina zo'r ekan. Bitta kimlar yozdi hozir Telegramda. Bir chekkaga to'xtasa. Bir chekkaga to'xtab turing hozir. O'yinni egasi yozib qoldi. Bo'ldi, bo'ldi, ketdi, ketdi. Albatta bu o'yinni yuklab olish uchun pastda описание da Telegram kanal qoldiraman. U Telegram kanalda shu o'yin bor. Yuklab olib bemalol o'ynasanglar bo'ladi. To'g'rimi? Agar o'yinda muammolar bo'lsa, kommentga yozasizlar. Agar buglar topsanglar, kommentga yozsanglar, sizlarga mukofot bersam mumkin. Ya, o'zim beraman sizlarga. Pulni beryapsizlar-ku. Hozir biz qayerga ketyapmiz? Tungi. Bitta o'zim minib keling. Hozir yo'lni to'g'rilayapsiz. Nima qilyapsiz? Haydayapman, kartaga kirib, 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 kirib. Qayerga borish kerak? Men yodlab olganman. To'xtang. Yetib qolasiz. Rolni bering. Oling. Farsajda ko'rsataman hozir. Turing. Давай. Zo'r. Zo'r, zo'r, zo'r. Hayajonlanib ketdik. Voy, o'lib qoldim. Arzamasga keling. Kezamiz, kezamiz. Bo'ldi, bu kesiladi. Degandan keyin video davom ettiramiz. Unda bemalol. Mana, ana hayotga yetib keldik. Eshik bo'lishi kerak adashmasam. To'xta. Keldik biz. Biz keldik. Shu, shu, shu. Adashmasak shu. Qanday tuning qilamiz endi? Qayerga kiradi? Qanday kiraman? Men rasmga. Mana bir mana ki, ki. Hech narsa chiqmayapti. Bir chiqyaptimi-ki? Hozir. Hech narsa chiqmayapti. Ana uni so'rab ko'ringchi. Kesamiz bu yerni. Kesamiz ekan bu yerni. Hozir tuning qilishdan endi nomer olishga o'tamiz. Tuning o'xshamadi. O'xshamadimi? Endi qilamiz. Birinchi nomerga qarab tuning qilamiz. To'g'rimi? Da, nomerga moslab tuning qilamiz. Hayda, o'sting, nomer olamizmi? De, batareyaga boring. Zapravka topish kerak. 1 litr bordi. 20 litr qoldi. И hozircha pul bor ekan o'yinda, qaranglar. Aytib o'tay, mana shu minus tomonini aytib o'taman. 100% tuning qilib bo'lmaydi, 70 ga 30, 30% qilib bo'lmaydi, 100% qilib bo'ladi. Aytib qo'yay shuni. Chunki o'yin yangi, to'g'rimi? Evet. Birinchi nomer olaylik, keyin buyog'ini hal qilamiz. Birinchi zapravka topaylik, keyin hal qilamiz. Hech narsani ko'rmadik. De, bug edi. Bug edi u. Qo'l tegib ketish bug u. Hazil, hazil, hazil. Hazil. Qo'l tegib ketdi, hozir tushdi. Rushni tortish bilan haligi tushib qolish yaqin ekan. De. Ham yaqinda mana shu o'yinda biz o'zimizni semyamizni ochamiz, to'g'rimi? Ume Family. Hozir hech qaysi admin yo'q, bemalol kezib yursanglar bo'laveradi. Hozircha bemalol. Agarda agarda anaqa adminlar ko'rib qolsa, lekin bilmayman. Bo'ldi, tuning qiladigan bo'ldik, bo'lar ekan. Adminlardan so'radim. Aylanamiz nomerda. Mana militsiya, mana militsiya, mana militsiya. Yonboshda maytmi? De. Bolalar ham bitta narsa, mana shu описаниеda o'zingizni kanalingizni qo'yib qo'yasiz, Power KPMni. O'sha kanalda men tomonimda boyagi Audi'm bor-ku meni. Ha, boshda Audi bor edi, o'sha Audi'ni Розыгрыш qilamiz. Konkurs qilamiz. Да. Endi bu ichkarini Xohlasanglar pulni beraman, xohlasanglar mashinani. Gapiring, gapingiz qolib ketdi. Endi qanday olamiz deyman u nomerni. Kirdingizmi? Razivakaga kirib qoldim. Razivaka. Так, bu yerda qanday oladi endi nomer? Bu endi yangiman. Hali bilmayman. Juda hech kim bilmaydi hali, yaxshi. Chiqargan odam ham unchalik bilmasa kerak. Nimaga ular 5 qo'lday bo'lsa kerak? Bilmadim. Nomer olib bo'lar ekan. Nomer olib bo'lar ekan. Qayerdan olamiz? Topish kerak. Mana shu yerdan olinadi menimcha. Ну, ikkinchi, uchinchi etajlar bo'lsa kerak-da. Yo'q. Bular podval bor ekan. Bu yerdan Squad. chiqmaydi ekan. Mana bu yerdan chiqilar ekan. Раздевалка ekan. Mana shu yerdan o'qib-o'qib topib olamiz. Men ikkinchi etajga chiqib ketgach. Vale. Bitta o'shanaqa joy bor ekan. Bitta kabinet, durka bor ekan. So'raychi. Onlayn bo'lsa so'rayman hozir. Michelovdan so'rayman, egadan emas. Arafiyev. So'raldi mana, so'raldi, so'raldi. Navigatorga kiringchi o'zi. Bular server. Yugurib yuribmiz bu yerdan beri. To'g'ri keldikmi o'zi manzilga? Qarang. Voy, donni. Bu nima, shtatmi? Makel? Shunaqa ekan. Ketdik. Makel? Ketdik. Ketdik. Qayerdan olar ekan? Magazindan da. Nomerni? Magazindan, magazindan. Nomerni? Bilmadim, shunaqa bo'lsa kerak. Nima? Magazindan deyapti-yu. Magazinni qarang, topamiz endi. Okey, boyagi joyda bor-ku, mana shu yerda ham bor, mana millionta magazin bor. Bitta magazin sotib olaymikin? Magazin nima qilasiz? Biznes bo'lmaydi, yaxshi. Endi sotib olamiz. Magi. Kesib olamiz. Mana bu magazin emasmi? Mana bu. Sen mayatmi? Bankomat. Magazin bo'lsa kerak. Kirib ko'ramiz. Kirib ko'raman. Men kirib chiqsam bo'ladi. Biznes продуется. Bu mana magazin. Bag bo'ldi. Nega bag bo'ladi? Maska bor ekan, izmenit. Ha, mana izmenit nomer. Tanlang. Maska. Изменить номер. Men topolmayapman. Yo, bu telefonni nomerimi? Ne oldiga borasiz, изменить nomerni bosasiz, mana shu nomerni Изменить номер. yozasiz. Pastda ekan. Изменить номер. Купить. O'zim tanlanman. Olindimi? Yo'q. Telefon nomer. Telefon nomerimga. Da. Mana to'g'ri, изменить номер, введите. Ishqirib ketdik buninga. Pauza qiling, videoni yetib olaylik. Rosa video cho'zilib ketdi o'zi. To'xtang, 7 nomer olyapti. Pauza Telefoningiz ko'taramiz. yo'qmi? Hozir Slash tuning. Tuningga keldik. Mana nihoyat tuning qilishga ham bilib olamiz. Agar qilib bo'lsa, Yo'q, bo'lmadi. Nimaga bo'lmaydi? Tuning. Agar tuning qila qayerda bo'lmasam tuning qiladigan joy. Qarang. Screenshot qo'yam. Videoda. To'xtang, man mashinamni olib kelaylik, mana mani mashinamni olib kelaylik, yuring. To'xtang, videoda yoqdim. Yuring, yuring. Yo'q, to'xtang, mani mashinamni olib kelaylik. Mana hozir Давай. Sizlarga beriladigan mashinani ham olib kelib oldik. Shuni sizlarga berib olamiz, hozir o'zi tuning qiladi. Meni Mersa hozir kelib o'rganayotganimda bitta rangini bilmasdan o'zgartirib qo'ydim, atak zo'riga o'zgartirdim. Установка nitro. Свет fara o'sha yerdan любой narsani o'zgartirishga bo'ladi. Свет fara. Nima bu? Краски. Свет fara u o'zgartiradi. Краски nima ekan краски? Красный u qizil. Ha, красный ekan. Ay. Синий. Красный, зеленый, синий, розовый, желтый. Qanaqa rang qilamiz? Qizil qilamizmi? Ana uni farasini, obunachilar mashinasini, Ha. farasini. Qizil qilingchimi? Man ham qizil. Yo'q ama. Yoniqdi maniki, maniki ham yoniqdi. Men nitro ham qo'shib berdim. Mazza qilib yursin. Farani qanday qilaman? Farani yo'q, yoniq-ku. Men o'zimnikini Diska ham qo'yaman. Yoniq sizniki. Ну, sizga o'zimga ko'rinmayapti. Ana to'rtta nuqtaga bosasizdan keyin o'sha yerda O, S, V, Ch, N turibdi, o'shani bosasiz. Синий qildim. Rangini qanday o'zgartirdingiz? Rangini? Birinchisi. Birinchisi u boshqa narsa emasmi? O'sha birinchisi ekan. Установка диска. Ha, tushundim, tushundim, bo'ldi, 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 паника qilamiz. Qanaqa rang qilamiz? Qizil qilamizmi? Qip qizil hamma joyini. Orqaga qarab turing, men mashina orqasiga qarab turing. Ha, hozir to'xtab turing, mana shundoq sariq qildim mashina rangini. Прекрасный. Voy. Voy, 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 qanday qildi? Ha, yo'q, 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 yo'q. Так, qarab turibman. Qarab, nima qo'ydingiz? Bilmadim, nitro shekilli. Svetofor nitro. Man qo'ydimmi nitro? Короче, eng kattasini qildim 2000 ga. Nitroni man 150 mingga obunachilar uchun ketdi. Nimadir qildim, men urmoqchiman. Покрасить. Launch control. Удалить установку. Mana. Obunachilar mashinasi mana shu. Mana qarang, qarang. Nitrosi ham bor, kerakmidi? Bu orqadagi qarang, ne? Enigini. Qarang, qarang. Mana sizniki kattaroq chiqar ekan. Drift bering-da, orqadan anaqa chiqadi. Drift bering, tormoz qo'shmali bosib turing. Voy, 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 voy. Nitrani eng qimmatini qo'ydim. Men ham. Yana bir baland. Diska нормальный turibdimi, ko'ringda. Men diska tayyorlamadim. Установка диски. Ikkini ikki yukka так. Bundan chololmayapti. Свет fara, nitro. Перекосить Rangini, element. Rangini bir boshqacha rang olamiz. Колесо. Aktirasda. Ana uni rangini qanday o'zgartirdingiz? Kodini terishim kerakmi? Qarang. Birinchi o'tkazasiz, keyin ashuncha narsalar chiqarib berdimmi, ashudan 67 qildim. Aha. Keyin nima, pokrasitni bosamanmi keyin? Ha. Endi bos. Pokrasit o'zgarmayapti-yu. Kolesani, o ana ana ana. Tillarang qildim. Men anonikini o'zgartirdim, endi kunduznikini o'zgartiramiz. Qil qildi. Ana, Alisa rangini. Pokrasit. O ana. U Men qizil qilib ko'raychi. Нормальный degan umiddaman. Agar rang yoqmasa o'zim o'zgartirib beraman. Azbedan Gref. Endi xohlasanglar pulni ham beraman kerak bo'lsa. Rangini qizil qilaman mashinani. Ham aytgancha bu mashinani qanday yutib olamiz desanglar, Afsonadagi Power KPM kanaliga kirasizlar va konkurs bo'layotgan bo'ladi. To'g'rimi? Ha. Alisa diskankini qanaqa qilay rangini? Go. Gold qildim. Qarang, rangi normalmi o'zgartiring. Bilmadim. O'zini rangi olib kelib berdi. 67. Meniki gold rang. Bitdik. Oq. Meniki bo'ldimi? Endi yo'lini ko'zlab qo'yganlarim bor. Tushyapti-yu mashina. Oy oy oy. Endi bitta ovozdagi. Bizga demak AFK. Lekin o'zini borib otamiz. Mening yordamchim chiqib ketdi. Lekin o'ta go'zal mashina bo'ldi. Nasıl? Meni uylar olyapti, uy ko'ryapti. Suvga tushib ketdim. Beni o'ldirdingiz. Kimdir bor ekan o'yinda. Bor, odamlar yuradi. Yuniga ketyapsizmi? Yo'q. Arzamasmi? Arzamasdaman. Keling. Mashina suvga tushib ketdi, aytmaymanmi? Короче, bitta ko'rmasdim. Вообще olsam bo'ladi bu yerda. Garajni o'ta go'zalini topsam. Deyarli hammasi bir xil ekan. Azizbek. Bor, gapiraver. Aras. Men borolmayman. Bilan yo'lyapman. Yaxshi. Oy oy oy, 50 millionga uy oldim. Buncha. Men buni oldim. Garaji bor, garaj. Arendaga berib olarmikanman hozircha? Arendaga olib turay, keyin o'zim olaman. Ну, mana shu yerda video tugatsak ham bo'ladi. Sizlarga Bu video ancha cho'zilib ketdi o'zi. Ha, anavi mashinani sizlarga beramiz. Albatta, Power Да. Telegram kanalida uni розыгрыш qilamiz. Если kerak bo'lsa ham kartani shu joydan meni topsanglar bo'ladi. Bitta bitta qizarib turgan uy meniki. Bitta qizarib turgan uy bor o'zi kartada. Bir dona. Bu ham bo'lsa ham meniki. Да. Uyni qaranglar, mashinani qaranglar, lekin kiyim, Да. kiyim, kiyim. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Xayr. Xayr.